Yuring, yoshlikni eslab, xuddi turmush qurmaganlardek uchrashuvga chiqamiz. Zebo, san toming ketib qolibdi-ku. Zo'r bo'ladi, menga ishoning, давай, давай. Yaxshi qiz, siz bilan tanishsak bo'ladi. Yo'q, men begona bolalar bilan tanishmayman. Bunda yur, uyga mastava qilib berasan, ichib o'tiramiz. Yo'q, siz yalinishingiz kerak. Sizlar pul bersam bo'lmaydimi? Ha, yuring. Shunaqa katta yangi O'zbekiston bog'ida yuring, birga aylanamiz. Bu bola siznikimi? Ha, mani bolam. Yo'q, men bolasi borlar bilan tanishmayman. Bolam, o'yin oldiga borchi. Ay, Man bolasi borlar bilan gaplashmayman. Hazillashmang, yuring, birga piknik qilamiz. Ha, bo'pti. Вообще zo'r qilib qo'yishibdi. Беседка lari tekin ekan, qo'ramandan hamma narsa arendaga bor. Ha, xomlik yeyverasan yo pishiraymi? Yangi O'zbekiston bog'ida sho'rlashtirib o'tgan ekanmi? Ha, 9 may kuni 18:00da Dilnoza Hakimova, 10 may kuni Mirjalol Ne'matov keladi. Dilnoz zo'r qo'shiq aytadi lekin. Sani ovozing zo'r, ha? Ko'rdingmi, вообще чётко. Yana aytdim. Kechki oyim keyin tashlab qo'yasizmi? Voy, как раз.